to'qmachilik va tikuv trikotaj tarmog'i korxonalari tomonidan ilg'or texnologiyalarni joriy qilish va asosda eksportbop mahsulot turlari hajmini ko'paytirish bo'yicha qator ishlar amalga oshirilmoqda. 2021 yil yakuniga ko'ra tarmoqda o'sish sur'ati e'tibor qiling, 140.7%ni tashkil etdi. Yaldagi lavhamiz o'z to'qmachilik sanoati uyushmasi tizimida erishilayotgan natijalar, kelgusi istiqbollar haqida. Ma'lumotlarga ko'ra, bundan 4-5 yil avval yurtimizda yetishtirilgan paxta tolasining 40%igina qayta ishlangan xolos. Davlatimiz rahbari tomonidan belgilangan vazifalar sohada tayyor mahsulotgacha bo'lgan zanjirning to'liq shakllanishiga sabab bo'ldi va provardda tayyor mahsulot eksporti 3 barobarga oshdi. Birgina 2021 yilni olib qaraydigan bo'lsak, o'z to'qimachilik sanoat uyushmasiga qarashli 1250 ta tarmoq korxonalar tomonidan dunyoning 70ga yaqin davlatlariga jami 3 milliard dollarlik eksport amalga oshirilgan. Bu 2020 yilga nisbatan 162%ga ko'p degani. 2021 yil bizga omadli kelgan Abuyev Mixtrade korxonani ochdik va Daki Intex kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlashni boshladik. Natijada 2021 yil bizani jami eksportimiz Yevropa davlatlariga, faqatgina Yevropa davlatlariga 5 million dollar tashkil etdi. Asosiy hamkorimiz Italiya va Polsha. O'sha davlatlarga asosan trikotaj matolar eksport qilamiz. Bizani sifatimizdan juda mamnunlar. Italiyaning yirik hamkorlarimizdan birlari bizani yengil sanoatimizga qiziqib, Albaniyadagi ishlab chiqarishlarini O'zbekistonga olib kelmoqchilar, ya'ni investitsiya kirgizmoqchi. 2021 yilda O'zbekiston Respublikasida umumiy 85 ta loyihalar ishga tushdi. Bu loyihalarning qiymati 750 million dollarga yaqin va uning natijasida 22 mingta ishchi o'rin yaratildi. Bu loyihalarni qisqa muddatda tez ishga tushishini asosiy omillardan bittasi bu davlatimiz tarafidan qilib berilayotgan klaster islohotlari. Ya'ni tadbirkorlarimizga xomashyo bazasi kafolatlanganligi va ularda klasterlarga berilayotgan uzoq muddatli kreditlar natijasida har bitta klaster o'zini mahsulotini o'zi chuqur qayta ishlab, uni tayyor mahsulotgacha olib chiqib sotsa, uning daromadi va qo'shimcha qiymati ko'payishiga olib keladi va bu esa sanoatimizni tez rivojlanishi va loyihalar chuqur qayta ishlash bo'yicha rivojlanayotganiga olib keladi. Mazkur ma'lumotlarning o'ziyoq mamlakatimizda yengil sanoat milliy iqtisodiyotimizning yetakchi tarmog'iga aylanib ulgurganidan dalolat. Endilikda o'z to'qimachilik sanoat uyushmasi yangi yondashuvlar, innovatsiyalar, know-howlar asosida faoliyat yuritmoqda. Sohaga qaratilayotgan e'tibor natijasini raqamlar asosida tahlil qilsak, 2021 yil mobaynida to'qimachilik korxonalari tomonidan jami 1 million 5000 tonna paxta tolasi qayta ishlandi. Provardda esa sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi qariyb 32 trillion so'mga yetdi. Oldin deylik, ko'p korxonalarimiz Toshkent shahri, Toshkent viloyati atrofida tashkil qilingan bo'lsa, hududlarni rivojlantirishga qaratilayotgan siyosat tufayli korxonalarimiz hozirgi kunda chekka hududlarda, ya'ni o'sha aholini bandligini ta'minlash kerak bo'lgan hududlarga yo'naltirilgan. Bu asosan hozircha Qoraqalpog'iston hududi, Xorazm viloyati, Buxoro, Navoiy viloyatlariga bo'lib, hozirgi kunda yetakchilik qilayotgan o'sha Andijon, Farg'ona viloyatlarida ham bir qator tekstil korxonalarimiz tashkil etilgan. Molda Kaldo brendi ostida ishlab borayotgan korxonalarimiz bu o'sha tekstil mana yaqinda Jerom jeans ishlab chiqarish bo'yicha yangi korxonamiz Andijon shahrida ochildi. Investitsiya dasturi hisobiga amalga oshirilgan ishlar salmog'i ham avvalgi yillardan ko'zga ko'rinarli darajada yuqori. Xususan 21 ta loyiha bo'yicha qariyb 233 million dollar miqdorda investitsiya o'zlashtirilgan bo'lsa, shundan 150 million dollari to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hissasiga to'g'ri keladi. Tekstil mahsulotlarini tanlayapsiz, nimasi bilan yoqyapti sizga? Sifati yaxshi bo'lgani uchun va dizayni juda ko'rinli, tashqi ko'rinishi juda chiroyli bo'lgani uchun. Chet el mahsulotlarini juda ko'p kiydik, ko'rdik, qanaqaligini, lekin sifatini ko'rdik. Lekin hozirgi kunda biz o'zimizning mahsulot undanamiz o'rda, chunki materiali juda ham zo'r, tabiiy. Shunisi bilan menga yoqadi. O'zimizning mahsulotni asosan paxta matosidan bo'lganligi uchun ko'proq yoqadi. Italiyani ham, anaqasi fasoni ham xuddi shunaqa, просто ishlab chiqarishi. Kilishi boshqacha bo'lishi mumkin, lekin yaxshi.
maqsaddir. Ha, bizning milliy mahsulot. Bir vaqtlar bunga ishonish qiyin edi. Hozirda o'zbek to'qimachilik mahsulotlari mana shunday ko'pchilikning hayrati va e'tirofiga sazovor bo'lmoqda. Uyushma oldida katta maqsadlar turibdi. 2022 yilda umumiy qiymati 839 million dollar qiymatdagi 75 ta yirik to'qimachilik va tikuv trikotaj sanoati loyihalari amalga oshirishni maqsad qilgan. Buning natijasida 24 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari tashkil qilinishi kutilyapti. 2021 yil Yevropa bozoriga eksportimiz 20 yilga nisbatan 3 barobarga ko'tarildi. Buni statistik ma'lumotlarga ko'ra va 2022 yilga bu yoqiga faqat shu ust to'qimachilik sanoat va ularning tadbirkorlar bilan birgalikda juda katta kuch va g'ayrat va uning natijasi bozorga borib ishlashimiz shart. Milliy brendimiz tez orada dunyoning har qanday manzilida sevimli brend bo'la oladi. Boisi bugungi sa'y-harakatlar ana shunday natijaga munosib.